topganimizni, chiqadigan javoblardan qo'rqayotganimizdan tushunmaymiz. Umuman, sharoit bo'lmasa, faqat o'zingiz bilan o'zingiz ishlashingiz mumkin. Umuman, hech narsa sizga xalaqit bermaydi. Hamma o'z xayolini stopga qo'yishi. Hamma o'z xayolida stopga qo'yib qo'ying va chuqurroq cho'ring, chuqurroq cho'ring. Borgan sari 7 yoshingizgacha, 3 yoshingizgacha cho'ring. Chunki bizda shunchalar kuchli axborot bazamiz bo'lganki, 25 yoshda ham, 30 yoshda ham, 50 yoshda ham 3 yoshli narsamiz eslaymiz. Va o'sha paytda qo'ygan ustunlikdan bizdan chiqadi. Nimalar bor ediki, siz qo'ydingiz, qo'yishingiz kerak bo'ldi, shart bo'ldi. Va aynan shunga yordam beruvchi insonlarni chiqaraverasiz. Aynan sizga o'sha farzandsizlikka olib boradigan vaziyatlar keladi. Sog'likda muammo keladi. Aynan farzand ko'rishda qiynaladigan ayol uchraydi premyerlar. Hamma narsa uchraveradi, chunki ustanovka farzand bo'lmasin. Agar farzand shunday o'sayotgan bo'lsa, bo'lmasin. Agar farzand shunday qiynab o'sayotgan bo'lsa, tug'ilmasin. Toki aynan mendan farzand tug'ilmasin. Çünkü bir tane farzand bo'lsa, muammoga ishlagan paytimizda